Shavkat Mirziyoyev mukofotlansin. Prezident kuchayadi. Va Putin rahmat. Markaziy Osiyo koronavirus va prezidentlar. Shunday qilib, mintaqada nima gaplar? O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevga Tojikiston qahramoni unvoni berilsin. Tojikistonlik 70 yoshli g'allakor otaxon ana shunday taklif bilan chiqqan. Hoji Muhammad Isoatning aytishicha, O'zbekistonda Mirziyoyev qudratga kelish ortidan o'zaro aloqalar tubdan o'zgargan. Mirziyoyevning Tojikiston bilan ham yaxshi qo'shnichilik siyosatini ikki xalq birdek qo'llagan. Mirziyoyev Imomali Rahmon bilan birga uzoq yillar davomida yig'ilib qolgan hamma muammolarni hal qilgan. Ustiga ustak, O'zbekiston koronavirusga qarshi kurashida Tojikistonda eng ko'p yordam berayotgan davlat bo'lib turibdi. Shunday ekan, O'zbekiston rahbari bu mukofotga loyiq deb aytgan u kishi Asia Plus internet nashriga. Qozog'istonda nima gap? Prezident baribir kuchayadimi? Qozog'iston prezidentining esa vakolatlari kengayadigan. Qozog'iston parlamentining quyi palatasi ortidan Senat ham bu xususdagi qonun loyihasini ma'qullagan. Qozog'istondagi prezident vakolatlari bilan bog'liq so'nggi tuzatishlarga global koronavirus pandemiyasi sabab bo'lgan. Aynan pandemiya bois mustaqilligi tarixida ilk bor Qozog'istonda favqulodda holat rejimi joriy etilgan. Yangi qonun loyihasi esa bunga o'xshash vaziyatlarda prezidentga mamlakatda ijtimoiy-iqtisodiy barqarorlikni ta'minlash uchun tezkor choralar ko'rish imkoniyatini beradi. Senatning qarori bilan bog'liq so'nggi yangilik Qozog'istonda favqulodda holat rejimi bekor qilinishidan 3 kun o'tib olinmoqda. Favqulodda holat vaziyatlarida prezidentga qo'shimcha vakolatlar beruvchi bu kabi o'zgartirishlar hozircha koronavirus rasman qayd etilgan qolgan biror bir markaziy Osiyo davlatida kuzatilmagan. Vladimir Vladimirovich, rahmat sizga. Turkmanistonda nima gap? Gurbanguli Berdimuhamedov esa Rossiya prezidenti Vladimir Putinga tuhfasi uchun rahmat aytgan. Ma'lum bo'lishicha, Putin g'alaba kuni munosabat bilan Berdimuhamedovga uning bobosi jang qilgan polkning jangovar bayrog'ini yuborgan. Bayroqqa qo'shib Turkmanistonga yuqori martabali hayatini ham jo'natgan. Global koronavirus pandemiyasi manzarasida Turkmaniston dunyoning g'alaba paradini uyushtirgan sanoqli davlatlardan biri bo'lgan. Ustiga ustak bunaqasi shu paytgacha mamlakat mustaqilligi tarixida kuzatilmagani bilan ham xos e'tibor tortgan. Rasmiy Ashxobodning bildirishicha, koronavirus masalasi ham muloqot chog'ida bir chetda qolmagan. Berdimuhamedov ko'pgina test tizimini tezda yetkazib berganliklari uchun ham Putinga rahmat aytgan. Turkmaniston joriy paytda dunyoning koronavirus qayd etilmagan sanoqli, mintaqaning esa yagona davlati bo'lib turibdi.